assalomu alaykum hurmatli koris tili o'rganuvchilari bugun men sizlarga iqa va ning farqlari haqida dars olib boraman <laughs> Iqa bu bosh kelishik hisoblanib nn esa yuklama yoki egalik qo'shimchasi deyishimiz mumkin bu ikkalasi asosan u bizning ona tilimizda yo'qligi uchun juda ko'p o'quvchilar qiynalishi mumkin shuning uchun bular bugun men sizlarga ularni uchta oddiy farqlari haqida tushuntirib o'taman demak birinchi farqimiz juvog'a on deb debqo ya'ni men oldiga nuqta nuqta qo'yib qo'yganman ya'ni gapda oldidagi so'z ya'ni egasi muhim bo'lganda ega ishlatilinadi va sosro bubun ya'ni die diealte orqadagi so'zi ya'ni kesimi muhim bo'lsa gapda esa ishlatiladi uni ikkinchi farqi esa ch alt deyapti ya'ni agar gapimizda so'zimiz birinchi marta ishlatilayotgan bo'lsa iga qo'shiladi agar gapimizda so'zimiz ikkinchi marta uchinchi marta ya'ni qayta qayta tashio alt ishlatilayotgan bo'lsa yana ishlatilayotgan bo'lsa demak inin ishlatiladi va uchinchisi esa umiga soru yongor delte ya'ni oldidagi mavzu bilan orqadagi mavzuimiz bir biriga bog'liq bo'lganda iga ishlatilsa orqadagi va olrdidagi mavzuimiz bir biri bilan solishtirilayotganda ya'ni halde. ya'ni boshqachaligini solishtirayotganimizda esa asosan innin ishlatiladi iga va inin haqida gapiradigan bo'lsak igamiz bu pachchimi bo'lsa ya'ni undosh bilan tugagan bo'lsa so'zimiz i qo'shiladi chek chegi agar pachchimi bo'lmasa ya'ni unli bilan tugagan bo'lsa ga qo'shiladi savga plyus gasaa ga bo'ladi nin ham in ham shu bilan bir xil ya'ni pachchimi bo'lsa undosh bilan tugagan bo'lsa in yorim yorimin agar patchimi bo'lmasa ek qo manu yerda n, ya'ni cho cho n deb ishlatiladi endi men sizlarga 1, 2, 3-chi qoidalarni misollar bilan tushuntirib o'taman demak birinchi farqimiz iga ya'ni nni farqlaydigan bo'lsak oldidagi so'z ya'ni egasi muhim bo'lganda iga dedik orqadagi so'z ya'ni kesimi muhim bo'lganda nn dedik bularni sizga misollar bilan keltirib o'tadigan bo'lsam ya'ni duga uzbek saramiyo deyapti kim o'zbekistonlik bu yerda savolga e'tibor bersangiz kim ya'ni nuga nuga deyapti ya'ni men o'zbekistonlikman chega o'zbek saramiyo ya'ni menga ko'proq ulg'u ya'ni urg'u berilyapti bu gapni egasiga shuning uchun bu nima deb yozib qo'yganman Ega ishlatinglar yani, deb demak biz ga ya'ni chega o'zbek saramiyo deb aytishimiz mumkin keyin chonun o'zbek saramiyo deb benmiz bo'lmasam noto'g'rimi yo'q bu ham to'g'ri lekin siz mana shu gapingizni qayerga urg'u berayotganingizga bog'liq masalan onanara saramiyo deb so'rasa chonin o'zbek saramiyo deb javob bersangiz bu grammatikada to'g'ri bo'ladi ya'ni qayerga urg'u beryapti bu o'zbekistonligingizga urg'u beryapti ya'ni qayerdanligingizga urg'u beryapti demak bu yerda choninni ishlatasiz agar kimga urg'u berayotgan bo'lsa chega ya'ni iga ishlatib qayerdaligingizga urg'u berayotgan bo'lsa nni ishlatasiz yana bitta misol bilan keltiradigan bo'lsam hakoa koburucharyo qaranglar e'tibor beringlar kim yaxshi o'qiydi deyapti demak bunda birortasini aytadigan bo'lsak hako esa annaga ko'nburulchariyo annaga deyapti ya'ni buyerda kim anna yaxshi o'qiydi demak bu yerda javobi annaga degani to'g'ri bo'lmasa annani ko'mburul charayo qanday bo'ladi ybo'lsak hakki esa annani mosl cjarayon ya'ni maktabda anna nimada aktivroq bunda annani hakkesa morl jarayon kuburul jarayon annani ku'mburul cjarayon degan ma'nolarda ishlatiladi ya'ni annaga ku'mburul degan bo'lsak shaxsimiz kim yaxshi o'qiydigan ya'ni kimga e'tibor berilyapti anna maktabda nimaga aytdik aktivroq ya'ni nimagaligiga e'tibor berayotgan bo'lsangiz kubuga e'tibor berayotgan bo'lsangiz demak annaga esa nin qo'shiladi bu birinchi farqimiz edi endi esa ikkinchi farqimiz haqida aytib o'taman ikkinchi farqi esa bu iga cho ongi yani matnimizda birinchi marta yoki gapimizda birinchi marta ishlatilayotganida undan esa tashi oalt qayta qayta yana ishlatilayotganida shu so'zimiz tekst yoki matnimizda buni misollar bilan keltiradigan bo'lsak uri urichibe qag'ajiga issoyo qag'ajinin nomu kiyovoyo qag'adjini kugiril chuaheyo deb yozilgan ba yetda asosiy gapimiz qang'aji ko'ryapsizlar qag'aji kuchukcha ya'ni bizning uyda kuchukcha bor kuchukcha judayam yoqimtoy kuchukcha go'shtni yaxshi ko'radi deyapti bu yerda de ko'ryapsiz qag'aji birinchi marta kelyapti demak albatta birinchi martalarga ga qo'shilsa ikkinchi va uchinchi marta kelayotganda unda nima qo'shilamiz kuchukcha so'zi tekstda bo'lsa demak aytib o'tganimdek yani nin qo'shiladi ya'ni qa'ajini kanadından bunu yaptı. Ya da kendi misallarımız yutu bu sek. Tosak vane çektiri mani issoyo. çek birinci madde keli yaptı. Kıl çektiri nomu çem issoyo. Kütüb konada kitoblar juda Bu kitoblar juda kızık. Yani şu kitoblar juda kızık de yaptı. Yani kitoblar sözü iki madde kaytarlı yaptı bu tekstimizde. Demek birincisi de ise iga ya'ni birinchi chiqayotganda iga ya'ni i qo'yilgan bo'lsa undosh bilan tugagani uchun ikkinchi yana shu kitob qchein deyapmiz ya'ni yana bu kitob ishlatilyapti demak ikkinchi uchinchi to'rtinchi marta ishlatayotganda ya'ni qayta qayta yana ishlatilganda esa nima qo'yiladi in qo'yilyapti bu judayam oson farqlashga demek birinchi Tekstdagi so'zimiz birinchi marta ishlatayotganbiza teksda iga qo'yiladi va shu tekstdagi so'zimiz tekstda qayta qayta chiqayotganida esa innn qo'yiladi deb bemalol ishlatishingiz mumkin bu ikkinchi farqi edi endi uchinchi farqqa keladigan bo'lsak ya'ni iga imiga soru yongor delte deyapti bu degani gapimizda orqadagi va oldidagi va orqadagi mavzumiz bir biriga bog'liq bo'lganda degani inn esa taridani gosil pigu halte deyapti ya'ni boshqachaligini bir biri bilan solishtirsa gapimizda oldidagi va orqadagi mavzuni bir biri bilan boshqachaligini solishtirganimizda buni misollar bilan keltiradigan bo'lsam piga va ki temune nalshiga mani chuoyo ya'ni piga va ki temune nalshiga mani chuoyo oyoq yomg'ir yoqqani uchun havo juda sovuq deyapti demak oldida nima uchun havo sovuq yomg'ir yoqqani uchun ya'ni piga va kit ya'ni yomg'ir yoqqani uchun bu gapimiz bir birini to'ldirib turibdi ya'ni bir biri bilan mavzusi oldidagi bilan orqasidagi bog'liqligi uchun iga ishlatilgan yana bitta misol keltiradigan bo'lsak yorumi unika hega nomu toyo yoz kelgan uchunmi quyosh judayam issiq deyapti demak yorumi unika hega nomu t bu yerda ko'ryapsizlar i va ga ishlatilinyapti bunda ham gapimiz nima uchun quyosh qizityapti ya'ni yoz kelgani uchun qizityapti bu gapimiz ham bir biriga bog'liq oldidagi va orqadagi mavzusi bir birini to'ldirib turgani uchun ga ishlatilgan endi bir biri bilan solishtiradigan bo'lsak inn dedik demak solishtirib ko'ramiz kyovrin chuvnda yorimin topda nima demoqchi qish sovuq lekin yoz issiq deyapti ya'ni issiq sovuq deb bir biri bilan nima qilyapti solishtiryapti shuning uchun bu yerda n in ishlatilgan ya'ni padhimi bo'lgani uchun dosh bilan tugagani uchun va yana bitta misol keltiradigan bo'lsak uri upanin to'tuande kin chag'ayo akam juda aqlli lekin bo'yi past deyapti bu yerda ham aqlli va past bo'yi pastligini bir biri bilan solishtirib turibdi shuning uchun bu gapimizda inni ishlatilgan ya'ni a upa, uri upanin to'qtuqxande kiyin chag'ayo deb ya'ni bir biri bilan solishtirib turibdi buning uchun biz nimani ishlatganmiz innni ishlatganmiz bu iga va nnning uchinchi farqi edi hurmatli korey tili o'rganuvchilari mana bugun biz iga va nnni uchta farqi haqida tanishdik keyingi darslarimda yanada qiziq videolar bilan chiqishga harakat qilaman uni sob yoki 감사합니다. 안녕!